Mutaxassislarning so'ziga qaraganda 2022 yilning 5-dan boshlab xalqaro jamiyat Sharq Turkistondagi millionlagan Uyg'ur va boshqa musulmon millatlarga qaratilgan inson qalbidan chiqqan jinoiy qilmishlar uchun Xitoyni javobgarlikka tortish haqida ba'zi muhim qadamlar tashlangan. Lekin rayondagi sistemalik erkak qirg'inchilikni mustaqil xalqaroliq tekshirishda yanada og'ir qiyinchiliklar bor ekan. Amerika Avazı'nın Şarkı Türkistan meselesi hakkındaki yıllık kulası dokulatı karganda, gerçi Xitay'nın Şarkı Türkistan'daki cinayet kılmışlarına karşı bazı tedbirler kullanılgan bolsa mı, ama baxtki karşı Şarkı Türkistan'daki sistemalik erkek kırgınçılıkını müstakil tekşirişte yanıla iğir kıyınçılıklar var iken. Dokulat bunun nurgun devlet ve teşkilatlarının Xitay'a bir kınğallığı, şundakla herkaz devletlerinin Xitay bilen boğan koyuk münasibeti edip karagan. Germaniyadagi nopuzli televiziya kanallardan Janubiy Germaniya televiziyasi ZDF 20 dekabr kuni Xitoy va Uyg'urlar Xinjiangdagi zulm nomli bir hujjatli film tarqatdi. Film Qozog'istonda yashayotgan Xolida Oqitxon ismli yashangan bir qozoq ayolning Xitoy turmasi va lagerda g'oyib bo'lgan 20 dan ortiq qarindoshlarini izlash yo'lida ko'rsatayotgan tirishchanliklar bilan boshlangan. Xalqaro Sharq Turkiston ommaviy tashkilotlar birlashmasi va Anqara universiteti Islom madaniyat va fikr uyushmasi birligida Sharq Turkiston madaniyatini tanishtirish faoliyati o'tkazildi. Programmada Uyg'urlarning qadimiy madaniyati, Uyg'ur binakarligi, tarixi joylarning suratlari va Sharq Turkistonning eng mashhur masjidlarining biri bo'lgan Qashqardagi Aytka masjidining kichiklatilgan ko'rinishi tanishtirildi. Yaponiya hukumatı Ispaniyadagi bir kishilik huquq tashkilotining Xitoyning Yaponiyada maxfiy saqchi markaz qurganligi to'g'risidagi xabarni tekshirayotganligini e'lon qildi. Yaponiya hukumatining bayonotchisi Xirukazu Matsuno muxbirlarni kutilish yig'inda bu masalani oydinlashtirish uchun barliq zarur qadamlar tashlandi dedi. Noyabrda Xitoyning o'zak ishlab chiqarish uskunalari importi 2 yildan ko'proq vaqtdan buyon eng tuvan saviyaga tushib qolgan. Chunki elektron mahsulotlarga bo'lgan ehtiyoj tuvalligan. Shundaqla Amerikaning Xitoy shirkatlarining zamonaviy uskunalarga erishishiga qo'ygan cheklimisi ta'sirini ko'rsatgan. E'lon qilingan tambojni sonliq ma'lumotiga asoslanganda, Xitoy shirkatlari 11 ayda 2 milliard 300 million dollar qimmatidagi yerim o'tkazguch o'zak ishlab chiqarishda ishlatiladigan mashinalarni import qilgan. Bu summa 1 yil ilgirki qaraganda 40% tuvan bo'lib 2022 yili maydan buyonki eng tuvan saviyaga tushgan. Germaniya Xitoy hukumati bilan tuzgan bir kelishimiga asosan Xitoyda yashaydigan fuqarolarga vaksina emlash uchun BioNTech shirkati ishlab chiqargan Xitoy virusi vaksinasini Beijingga yubotadi ekan. Germaniyaning Beijingda turishliq bosh elchisi Patricia Filor Xitoydagi Germaniya fuqarolarining kelgusi bir necha hafta ichida BioNTech vaksinasidan bekirman bo'lganligini e'lon qildi.